Assalomu alaykum, xudo. Dadajon, yaxshimisiz? E xudo mani. Labbajonim xudo. Iya, xudojon, xudo deyishga shoshmang. Bir o'g'limiz bor, qimorboz, harom. 3 yil oldin Adin Xbetga borimiz yutqizadi, ini tikladik, pochka mochkani Ota, sotib. u uyda dokumentlarni ham so'rash. Shunga qizni so'rab keldik, dadajon. Nima deysiz? Biz qizamligin Ota, Ha. yig'ishtiring bo'lmaydi. Halol mehnat qilayotgandan topay. Harom, qimorvozdan, qimorvoz. Bo'lmaydi daha, bo'lmaydi. Bundan ziyod hech kim qiz bermaydi senga qishloqqa, butun rasvo qilgan mani. Xullas, gap eshiting, plan bunay. Endi ustajon, ikki yoshni ko'rishtirsak, uchrashtirsak. Man chiqmayman uchrashuvga. Nimaga chiqmaysan sen? Erta qishloqqa gap so'z bersan, alish qimorvozda buzuq qiz dodek. Bu yerda man qimorvoz bo'lsang sen. Bizni qiz ertalar bar vaqt sahar 5 ga onasi bilan diskotekadan ishdan qaytadi. Bemalol ko'rishtiramiz.